Arzonchiroq mashina qo'ymayapsiz, faqat Zeekr bilan Li bo'lib qoldi kanalingizda deydigan akalarimiz uchun yaxshi narxga BYD Chazor gibrid avtomobili kelib qoldi. Официальный dilerdan olingan, 8 yil garantiyaga ega, flagship komplektatsiyasi, 4 pozitsiya, eng full pozitsiya. Oldi dixolari yonadi, lidarlari bor oldida. Buni lidari o'sha yoqda bo'ladi. To'rtinchi pozitsiya asosan shu narsalar bilan farq qiladi. Kraskalari ham top toza ekan, qora rangda, 8 oy круговой тонировка ruxsatnomalar bor, бесключевой, слепой, 360 lyuklar, salonlari ham yaxshi turibdi, qora накидка lar, обдув, обогрев lari ham bor, texpasport pultlari, xullas, nimasi bo'lsa ber ekan, матовый bo'lib turibdi. Kichkina monitor, faqat 2024da kichkina monitor chiqqan, 2023dadan katta monitor chiqqan. Yurgan пробег i ham 18 888 kilometr masofani bosib o'tibdi. Orqalari ham yaxshi turibdi. Kam yurgan BYD Chazor izlab yurganlar uchun официальный dilerdan olingan, garantiyada turgan mashina. Mashinani narxi 21 800 dollar. Ulgurib qolinglar, akalar, bosib yuboringlar.